السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Bugün biz sahabiler kıssalardan Asma binti Umeys radıyallahu anha, bu kişinin hayatlarından örgenemiz. Asma binti Umeys radıyallahu anha Cafer ibn Abi Talib'ni hatınları bugün eken. Cafer radıyallahu anhu bu kişinin tarihleri hakkında ötken meclislerimizde ettik. İsimleri, lakabları Cafer-ı Tayyar. Cennette uçup yürüdüken Cafer degen. O kişi Allah yolunda şahit bugün Mu'te'de Müslümanlar kumandanı bugün halette de bayrağını kurtarıp gitgenleri de bayrağını kullarını kılıç bilen kesip varken kafirler şimdi bu kulu bilen üçlegen de bu kulu hem kesilgen de kogan kulları bilen kuşakla bugün. O şimdi bedenlerde 73 cahiden kesilip sançılıp o şeyde şahit bugünler şu kişinin hatınları buladı. Yani şahit Cafer ibn Abi Talib raziyallahu anhu bu Ali ibn Abi Talib'ni akası bo'ladi Cafer. Shu kishining xotini bo'lgan ekan. Bu kishilardan o'rtalaridan 3 ta farzand bo'lgan o'g'illaridan Abdulloh, Muhammad va Avun ismli o'g'illari bo'lgan. Keyin Cafer raziyallahu anhu shahid bo'lganlardan keyin Abu Bakr Siddiq uylangan ekan bu kishiga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Cafer o'lganda uylariga kirib turib xabarlarni berganda ular hammasi yig'ilib qolgan. Shunda o'g'li Abdulloh Rasulullohni kelib Rasulullohga qarab turganlarida Rasululloh boshlarini silab, ko'zlaridan shash qator yosh oqardi Rasulullohni degan soqollariga. Shunda duo qildilar: "Ey Robbim, solih kishilardan o'zing o'zidan keyin qolganlarini o'zing rioyangga olganingdek, Ja'farni oilasini ham o'zing rioyangga olgin" deb duo qildilar. Mana shulardan biri, ya'ni keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu uylanganliklari. Ya'ni birinchi turmushi Ja'far ibn Abi Talib bo'lsa, ikkinchisi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'ladi. Abu Bakrdan bitta o'g'illi bo'lgan ekan, Muhammad ismli o'g'illari bo'lgan. Muhammad ismli o'g'illari. Undan keyin Abu Bakr roziyallohu anhu vafot etganlaridan keyin Ali ibn Abi Talib uylangan ekan bu kishiga. Uchta jannatdan bashorat berilgan sahobalar uylangan, qarang. Ja'far, undan keyin Abu Bakr, undan keyin Ali roziyallohu anhum. Ali roziyallohu anhudan bir farzand ko'rgan ekanlar, Yahyo ismli farzand. Ba'zilar Muhammad bo'lgan ism deyiladi. Shuning uchun ham u kishi nimani Asmo binti Umaysni kunyalari Ummul Muhammadayn, ikkita Muhammadni onasi deb kunyalangan ekanlar. Ya'ni ikkita Muhammadni deb turib, birinchi turmushdan Ja'fardan Muhammad o'g'li bor, keyin Abu Bakr roziyallohu anhudan bitta Muhammad o'g'illari borligi uchun bu kishi Fatima onamizga doim xizmat qilib yurgan ekanlar. Fatima, Rasulullohning qizlari Fatima onamiz to vafotlarigacha xizmat qilgan ekan. O'zi asli u kishi Ummul Mu'minin Maymunani singlisi bo'lgan ekan u kishi. Asmo binti Umays roziyallohu anha Makkada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Darul Arqamga kirishlaridan oldin islomga kirgan. Ya'ni bu islomga eng avvalgi kirganlardan degani va Habashistonga turmush o'rtoqlari Ja'far ibn Abi Talib bilan birgalikda Habashistonga hijrat qilib ketganlar va o'sha joyda bir qancha yil turib, undan keyin kemaga minib, kema bilan kelib, keyin Madinaga hijrat qilib qaytib kelganlar. Bu Xaybar g'azoti paytida erlari bilan birga nimaga Madinaga kelganlar. Asmo binti Umays aytadilarki, men Oysha radhiyallohu anhoni kelin qilib Rasulullohni oldilariga olib kirgan kishilardan edim degan. Ya'ni Oysha onamizni Rasululloh kelinchak bo'lgan paytlarida yonida haligi kelin dugonasi bo'lib kirganlardan bo'lgan ekan. Kirsak Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyda o'tirgan ekanlar va oldilarida bir qadaq sut bor ekan, boshqa hech narsa yo'q edi degan. Juda ham hayot sodda, bir oddiy hayot bo'lganda shu sutni Rasululloh bir ho'plab ichdilarda, keyin Oysha onamizga berdilar degan. Shunda Oysha onamiz uyalganlaridan yo'q, olmayman, kerak emas degan. Shunda Asmo binti Umays olgin, Rasulullohning qo'lini qaytarmagin deb oldirgan ekan. Keyin olib Oysha onamiz ham ichganlaridan keyin sutni keyin dugonalaringga ham bergin deganlar. Shunday desa Asmo binti Umays, yo'q, biz qonimiz to'q degan ekan xijolat bo'lganidan. Shunda Rasululloh, sen ochlik bilan yolg'onni bitta joyga jamlayapsanmi deganlar. Ochlik bilan yolg'on, ya'ni o'zing qoning och, ichging kelib turibdi, ham yana yo'q, biz qonimiz to'q deb yolg'on gapiryapsan deganda, shunda ey Rasululloh, kishi bir narsani o'zi xohlab turgan bo'lsa-da, yo'q, men buni xohlamayapman desa ham yolg'on bo'ladimi, yolg'on yoziladimi deganda aytgan ekanlarki, ana shunaqangi yolg'on ham kichinagina yolg'onchalar kichina yolg'on deb yozib qo'yiladi deganlar. Mana shunday holatlarda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, qarang, haligi kelin oldiga olib kirilgan holatlarda ham hidoyatni bayon qilib, o'sha holatlari ham bir qancha sunnatlarni bizga bayon qilib beradi. Ya'ni sut ichib Oysha onamizga berganliklari,
va undan keyin qolganlarini o'sha dugonalariga ham ichirganliklari. Alloh rozi bo'lsin sahobalardan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam atrofida yurgan sahobiya ayollar, Oysha onamiz, u kishiga mana kelin navkar bo'lgan Asmo binti Umays, hozirgi bizni nimamiz, suhbatimiz qahramoni, va Fatima onamizga xizmat qilib yurgan dedik Asmo binti Umaysni. Fatima onamiz aytgan ekanlarki, men shu bitta narsani yomon ko'raman, ayol kishi o'lsa agar uni kafanlab erkaklar janoza o'qiganda hammasi shu badaniga qarab turadi, ya'ni kafan baribir yopishib turadi ko'kragi, hamma joyi ayol kishiniki bilinib turadi, shu narsani yomon ko'raman deganda Asmo binti Umays aytgan ekanki, men Habashistonda bir ishni ko'rganman, bir yangilik ko'rganman deb xurmo cho'pini olib kelib turib, xurmo cho'pini bunday nima qilib egib turib ustiga bitta lattani tashlagan ekanlar. Ko'rib turib ajoyib ish ekan, mana shuni agar men vafot etsam, shuni men qabrimga tavutimni ustiga albatta shuni qilasiz deb tayinlagan ekan. Fatima onamizni taqvolaridan shu birinchi, ya'ni nimasini usti, tovutini usti yopilganlardan Fatima onamiz bo'lgan deyiladi. Buni Asmo binti Umays o'sha Habashiston yerlarida ko'rib kelgan ishni shu Fatima onamizga qilgan ekanlar. Shunday qilib nimalarni yopgan va Fatima onamiz aytgan ekanlarki, agar men o'lsam tovutni ustiga yopasiz va Ali bilan birga ikkovlaringiz meni o'lim nimamni jasadini yuvasizlar, boshqa odam kirmasin degan ekanlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Asmo binti Umaysni oldilariga kirib aytgan ekanlarki, Jafar Jabroil va Mikoil bilan birga ketdi va mushriklarga yo'liqdi, hozir falon falon joyda va falon falon ishlar bo'ldi va u kishini oldi taraflariga 73 ta joyga zarba urdi kofirlar, hozir mushriklar deb Rasululloh xabar beryaptilar. Madinada turgan holatda Rumdagi, ya'ni Mu'tadagi joyni xabarini berib turganlar, bir oylik masofadagi joy. Shunda Asmo aytgan ekanki, bir narsa bo'ldimi bunga, ya'ni erimga bir gap bo'ldimi deganda, ha, o'ldirildi degan ekanlar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham yig'lagan ekanlar va uy ahli, ahli bayt hammalari yig'lab qolishgan bu o'lim xabarini eshitib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ja'farni jannat bog'larida uchib yurganligini xabarlarini bergan ekanlar. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqib ketish paytlarida chiqib ketayotib boshqa o'zini ahllariga aytgan ekanlarki, Ja'farni oilasiga ovqat chiqaringlar, ular mashg'ul bo'lib qoldi deganlar. Mana shu bilan o'sha Ja'farni oilasi Asmo binti Umays, o'shalarga ovqat chiqaringlar farzandlariga deganlar. Shu sunnat bo'lib qolganki, bir uyda o'lim bo'lsa o'sha o'lgan xonadon o'zlari bilan o'zlari og'rib qolishadi, nima bo'lib xafa bo'lib ovqat qilishga ham bir ko'ngil bormaydi, qo'l bormaydi, atrofdan qo'ni qo'shnilar ularga bir narsa yeydigan ovqat chiqarib turishi sunnat bo'lib qoldi mana shundan. Alhamdulillah bizni diyorlarimizda bu narsalar ya'ni ancha saqlanib qolgan. Asmo binti Umays roziyallohu anho Ja'far ibn Abi Tolib bilan birga Habashistondan Madinaga kelganlaridan keyin Asmo, ya'ni Rasulullohni ayollarga kirib so'ragan ekan ayollardan, ayollar haqida oyatlar tushmadimi degan. Shunda, yo'q, biz bilmaymiz unaqa oyatni, hammasi ya ayyuhallazina amanu deganday umumiy erkaklar haqida oyatlar keladi, ayollar shuni ichiga kiradi. Aqimus sola deganday namoz o'qinglar desa, o'sha aqimu degan erkaklarga bo'lgan buyruqqa ayollar ham kiradi, atuz zakataga ayollar ham kiradi, shunaqa ahvol deyishganda, keyin Rasulullohni oldiga borib, ey Rasululloh, nega Alloh taolo ayollarni xoslab ayollar haqida bir oyatlar nozil qilmagan deganlarida, Alloh taolo innal muslimina val muslimat val mu'minina val qonitat was sodiqina was sodiqot was sobirina was sobirot, mana shu oyatlarni nozil qilgan ekan. Ya'ni mu'mina erkaklar va mu'mina ayollar, muslima musulmon erkaklar va muslima ayollar deb mana shu oyatlarni, muslimalarni alohida zikr qilib oyat nozil qilgan ekan. Buni sababchisi shu Asmo binti Umays. Asmo binti Umaysni yana bir aytishga arziydigan bir voqealardan biri, bu kishi kirib Umar ibn Xattobni qizlari Hafsa Rasulullohni xotinlarini oldiga kirib turgan paytlarida, shunda Umar kelib qolar ekan. Umar roziyallohu anhu qarab, bu kim bu ayol deganda, Asmo deyishar ekan. Bu Habashiyami degan, ha deganda, u kemada kelganlardanmi deganda, ha deganda, sizlardan biz o'zib ketdik deganlar Umar. Sizlardan oldin biz hijrat qilib keldik, Rasulullohni yonida ko'p yurdik, ilm o'rgandik, Rasulullohga biz ko'proq yaqin bo'ldik sizlardan ko'ra deganda, hech ham unaqa emas degan ekan. Balki sizlar Rasulullohni yonida turib ilm o'rgandilaring, johillaringni Rasululloh o'rgatdi, ochlaringni qonini to'yg'azdi, omonda xotirjamlikda himoyada yashadilaring. Biz bo'lsa begona yurtlarda qornimiz och, johil holatda uzoq yurtlarda
rasulullohdan uzoqda yashab qoldik, qiynalib mana shunday joylardan keldik biz, bu gapni rasulullohga borib aytaman, o'shangacha allohga qasamki ovqat ham yemayman, suv ham ichmayman degan. Shunda rasulullohni oldilariga borib bo'lgan voqeani aytib berganlarida, rasululloh sen nima deding degan, umarni gapini aytganda sen nima deding deganlarida, men mana shunaqa dedim deganda, to'g'ri aytibsan deganlar. Sizlar ikki marta hijrat qildinglar, ikkita hijrat sohibisizlar, bittasi Habashistonga, bittasi Madinaga, sizlardan ko'ra ular menga avlo emas degan ekanlar. Habashistondan kelgan paytlarida rasulullohni gaplari bor, Ja'farni quchoqlab peshonalaridan o'pib, men Xaybarni fathi bilan xursand bo'laymi yoki Ja'farni kelishi bilan xursand bo'laymi deganlar. Ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahli fazl bo'lgan odamlarni joy joyiga, hurmatini joyiga qo'yish rasulullohni xulqlari bo'lgan. O'shandan keyin Abu Musa al-Ash'ari aytgan ekanlar, butun nimadan kelganlar, Habashistondan kelganlar bu gapni eshitib guruh guruh bo'lib kelib, Asmo binti Umaysdan yana aytib ber rasululloh nima dedilar, ya'ni hech kim sizlardan ko'ra menga avlo emas, eng yaqin odamim sizlar deb aytdilarmi deb juda xursand bo'lishgan ekan, ya'ni hech narsa bilan shunchalik xursand bo'lmagan edi degan ekanlar. Asmo binti Umays roziyallohu anhu rasululloh haj qilgan paytlarida birga hajga borgan va o'shanda homilador bo'lgan ekan, ya'ni homiladorligi ham to'liq homilador bo'lgan, tug'adigan holatda. Va o'sha yo'lda Baydo degan joyda Abu Bakr roziyallohu anhuni Muhammad o'g'illarini tuqqan. Unda Abu Bakrga turmush qilgan bo'lganlar. Muhammad tug'ilganda keyin Rasulullohdan so'ragan ekan, tug'di nima bo'ladi deganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zini tozalasin-da, ya'ni g'usl qilib qonlarini, nimalarini tozalab yo'lida davom etsin, ihromida yo'lida davom etsin deganlar. Ya'ni mana bu narsa ya'ni bir fiqhiy hukm bo'lib qoldiki, nifosdagi ayol, hayzdagi ayol ihromini o'rab bemalol haj amallarini qilaveradi degani. Bu kishi Asmo binti Umays radhiyallohu anha 38-chi hijriy sanada vafot etgan ekanlar. 38-chi hijriy sanada vafot etgan ekanlar. Alloh rozi bo'lsin, ulardan qarangki, hayot qanchalik darajada bir vafo bilan, hayot bir to'liq fidoilik bilan, sidiq bilan hayot davom etgan. Qanchalik darajada bir baxtli ayol bo'lganki, Ja'far ibn Abi Tolib jannatiy bo'lgan, musulmonlar sarkardasi bo'lgan, Rasulullohga eng xulqida, xalqida o'xshagan kishini xotini bo'lgan. Undan keyin Abu Bakr Siddiq ummatda eng afzali bo'lgan Abu Bakrga xotin bo'lgan, undan keyin Ali ibn Abi Tolibga xotin bo'lgan. Uchala erlari ham mubashshar bil janna bo'lgan kishilar. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin. Alloh taolo hammamizni Firdavs jannatlarida sahobalar bilan birga qilsin. Allohumma amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.